Байке, бул байкенин профессиясы эмне? Бизнес. Бизнесмен. Так. Все бизнесмены. Баарыңар бизнесменсиң. Партнер. А, это партнер. Из Бишкек. Эмне бизнес кыласыңар? Уголь. Уголь. Экспорт, А, импорт. Endi qarab turing, yutib olsam, uni berasizmi, eng tepada turgan. Жок, мындай кылабыз. Тирдиби? Тирди мындай кылам, байке. Ha. Если сиз азыр тир бир уруп салсаңыз, мен сизге берем. Bittada kirib Бесплатно. Siz beradi. Берем да. Бирок ура албай калсаңыз, сатып алыш керек. U sotib olaman. Uchtada urib kirgizib yuborsam, 100 dollarga. Ya nimaga o'tkazmaydi? Berdim dokument. Жок, сиз мисалы угуңуз, мени түшүнүп атасыз да, э? Сиз азыр бир уруп салсаңыз, байке, мен сизге могу тирди бекер берем. Beradi, ha. Берем. Sololmasangiz deyapti. Sotib Бирок olasiz shuni. Ура албай калсаңыз, сатып аласыз. O'zingda. O'tkazmay, boshqa narsa tanlang. Tushundingizmi? O'zingda o'tkazmaydimi? Yo'q, men javob. Menga я говорю. O'tkazmay. Yerda bu aka. Тир. Patent yo'q tirga. Билбейм, эми Өзбекстандын границасы кандай, өтө өткөрбөй билбейм да, бирок. Yo'q, maqtanmay uchta urib kirgizib yuboraylik, birinchisida. Үч уруп киргизсеңиз, 10% скидка болот. Түшүндүңүзбү? Sotib olaman. Любой нерсеге, байке. U ana biling. Hozir urganim yo'q. Mana mixtaman, просто mana sinab ko'raman. Давайте. Bo'laveradimi? Bo'laveradimi? Болот, болот, болот. Мына могуну сынап көрө бериңиз. Bu o'yin emas, buni keyin o'ynaymiz. Ооба. А, кыйын экен, кыйын экен, э? Зор экен, байке. Эми караңыз, байке. Шарманда болбош керек, анан полушарманда болбош керек, байке. Ertaga Silvia Instagram. Ya. Qo'ying shuni. Ming'irg'anja. Ошол глобуска. Кеттик анда, байке. Эминде глобуска. Бир. Мыг урган жер бар го. Эки. Ошол жерге. Үч, төрт, дальше, беш, алты, жети, уруңуз дальше. Bo'lmadi, bo'lmadi. Сегиз, тогуз, 10. Э, байке, стопроцентный шарманда болду, байке. Давайте. Kirgizolman.